Salom do'stlar, sizlar bilan birga SRV Editor. Bugun men shunchaki survival qilmoqchiman. Daraxt chopishdan boshlaymiz. Endi daraxt asboblarini yasaymiz. Yasab bo'ldik, endi qo'ylarni o'ldiramiz. O'ldirib bo'ldik, endi tosh kovlaymiz. Tosh asboblar yasaymiz. Endi kon topamiz. Rostni aytsa, bunga ko'p vaqt ketdi. Montaj orqali kesib tashlayman. Mana kelib oldik, endi temir to'playmiz. Bu bizni birinchi temirimiz. Kovlashni boshlaymiz. Bu bizni ikkinchi temirimiz. Bu bizni uchinchi temirimiz. Bu bizni to'rtinchi temirimiz. Beshinchi temirimiz. Qisqasini aytganda, men ko'p temirlar topdim va tashqariga chiqdim. Endi men sizlarga bir narsa aytmoqchiman. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosib qo'ying. Shuncha mehnat qilyapman. Siz ko'proq like bosib obuna bo'lsanglar, men ko'proq video chiqarishga harakat qilaman. Pechkadagi temirlarni olib boshlaymiz. Ustimizga kiyim va oyoq kiyim yasaymiz. Zo'r ko'rinyapmanmi sal bo'lsa ham. Endi temirdan kerka bilan bolta yasaymiz. Mana zo'r bo'ldim. Endi full temir bo'lsa, undan ham zo'r bo'laman. Mana full temir bo'ldim. Ko'rishguncha do'stlar, obuna bo'lib qo'ying.